men düşübilmän Siranaşyan men tapmagy ýeni seni Hiç gün bilmep Bu gecenem olur şoň üçün Ýanyndan aýrylman içeri İkime ýat bu zatlar Bolmaýaly ýatdy zaklar Gel al meni işte sakla Sen meneltin bize ýene diňizler ummanyde Joşaty ýüreğime Sen degme gönlüme Ne aýralyk görünmez Yüreğime yaz bolup gelen şirin zat bolup gelsen azerim Kaygı kamy sil bolup silsen gönlü şiir bolup sersen gel koyma beni Yaxşı da aşkı dayımsa Arman. Maluk kama karanlıklar. Ara aşnalar. Böyle. Kolu mu? Boş bulduk. Toylar. Gayet oynuyorlar bize. Yapsın mı? Yok niye? Jigitler kandaysızlar yaxşı? Yüzünüz harman, han toylar bize. Çarşamba yürüsün mü? Hamsiyan koyamazlar. Kanday kızlar yaxşımızlar, bulmuşlar. Bär hem yüzü okşap durgan. Okşat. Bunu tanımadım. Bal managa iş munakan olma demek. Hava. Şu atası okşaptı. Hadi namaz kıyın sizge. Bana sak. Bismillah bana başla. Şekerli çay mı? Maşallah. Eline şeker. Düğünlerge mi? Evet. Al. Hani o zaman ağınıza ver. Yaşlılardan bence. Yaşlılardan ver. Ümit emmesine Ne iyi senege cenazı bir cizye saysın. Ha. Aytin cizye. Yaşlı. Kiçine rakım. Kimler bilir?
Kudagaylarga koy. Koydum lan masaya. Nasıl savaşkanız ha? Ben sizge bu yaklar rolda yeter. Maaş ne dep bildi? Kıstanmaydı. Bizikide içmesene çıkmayızlar dedi. Koy. Olmam kıyıp koyun. Şurası da. Yani. Doğuşturttun kur. Şuradan uzatırımızda. İç içine bir tur mu? Ah şuradan. Onu korkutmalı. Biner. Hele İyi. beler var ama. Olmaz. Orada kamera çatan mı çıktı? Bir bulan. Bir biz. Aytыңызlar. Endi sağım bir gaplaşacağınız ondan sonra yüzümüz alıp bir tane kulağına. Çocuklar çay. Aytın kavga var. Emin açsam kettim ben aslında. Ya git bulmaydı o siz yaşlı ayta bir. Ne deyinizler, muhtemelen hanımlarınız kısa köyümüz Faruk Şam'dan baktı olsun, boşlarına boş hikayeler biraz da kocaksın inşallah, Allah'ın izniyle. Bize dinleyici ilgisi tüylerde oturayım hemen. Sağ olun. Siz yaşlara nasıl kısımlar, inşallah. Gerçekten Kavga eline. Anladım. O götü. Nereye yaptın? Kiki, aklı. Ne yakaklar? Sinan'a git. Kim? Bize başına olumsuz kızınız grup olsun. Bize yine şunda vaatlar. Yani iyi hizmetçileriniz olsun. Başına dostlar ayrılmasın da. Nasıl soğan Canı da o zaman. Tartışmasan da. Kaydırın. Sen bu şeye basıyor işte bunu. Yok yok yok. Aytın aytın. Aytın zaten bir başladın da. Ha. Oraya. Göreceğimiz bu şekerimizler hemşe sıcak kalırsa Yaz ayım. Şöyle kalın Sen yapıyorsun diye.
Nasip kılsa hemşe Kada baba. oturup katnaştırayım. Ha, şeyini Dünyadaki en bağlı başkalarından biri olmak arzusunu hemşe Ayağımız bağlı onlar. Haftada ne kadar opası var mısın? Rahat bakar. Şahitimlerden koşuyorum ben. Belki sevmem bırakmam. Başlamaz. Ha, hoşlanamaz. Kardeşim ayıp kendisi. Aytın sizde kaptı. Mende kaldım aslında. Ben birinci sol vakti işte kusun vaktine fark, vaatlı bana. Hazırda en vaatlı maşkalarının biri bu. Azı bir. Şu maşkala var da. Nasip sahip var. Toğum pala işte. Aynen. Vay arkamda. Vamos a ver. Can sağlık bulsun, mühim harf ötürmenin kelinden bahtı bulsun. Hemşe dastarhan işte açık bulsun. Ne bileyim işte. Sağ olasın. Gapletini yapabilir misin? Gapletini sonra kullanalım. Evi şey yapıyorum. Apim. Bir göl var ha. Üzü yok değil. Alem böyle bir daha paketi para şunu koyamıyor böyle konuda. Oturun şurada. Kırıklıktan. Otur bakalım, otur. Nasıl bir şey yapar? Al git dedi. Al. Çünkü bir sefer olacak. Hiç boşanmıyor. Restoranlar. Ne yaptılar? Benim bir çıktı. Nam bilen bir. Ne yaptılar? Yine orarlar. Tamam. Tartışın kızdan su pulu var mı? Ne yaptılar? Kızlar su içmeye de geldi. Tamam. Oraya Ben şöyle koyup düğünden giyip sonra. Arkadaşlarım toylar var. Toğusun açıdan kelim ben bağlatmadı tasipsen. Dünyadaki en bağlatma başkanlarım var tasipsen. Yaş günlerde toylarda güçlü. Hala kaplar jarı. Sifon. İşte ne yapalım? İndi vardı siz. Kamerada tutuyorum. Yine barar da tekrar gelmesin. Tutun. tutun şöyle. Yo yap da izleyecek dur. Avuç. Tamam. Bir saniye. Tut. Kana. İnternet çekip. İndi barar geldi. Çiçe. At kayın bu. Gözümüz şey de. Allah'da bulma. Amin. İnşallah. İndi kalmış. İnşallah. Nasılsın? Aleykümselam. Allah razı olsun. Köp rahmet. Arkaya boş. Kızımızdan güzel çıkacağız. Şeyde internette. Erkam Khan, Erkam. Çiçe, Erkam Khan, Erkam. Neyse açın şu filmleri bir okuyalım. İlk kilo bir tane. Şey, Kiev.
Daha şu kese tamam mı? Hem de karanlar. Bir daha. Bir saniye. Şimdi çekiyorum. Xudoga shukr, o'zingiz qandaysiz? Aqayim bu vaqtda ham to'rt kesyapti mana. Durun. Bana kara. Nereye karanlar? Yakırı. Laftına ham. Buganimiz ham Aha. Daha kes şöyle. mana. Alkış alkış. To'rtta shirin bunlar bizga. Anca yıkılan geldi aslında. Elimle. Evet, böyle topta yok canım aslında. Roza. Roza. Hala kim tane yapır? Ya o elektriklerimiz de yapacağım. Ava. Keyin hala kimda? Hava karatib men kuyovga choponim kiydirib olay, o'ng qo'li bilan yopaman. O ikini tamamız bergan. Yo'q, bismillah. Yok. Daha uğraştırın ki. Alo, kamera bastım. Çopan sevmeyi tuhaf da ama. Bunlar kullansa. Kevtira tonlar kullanırsın. Ha sonunda cuma olasın. Ova. Ya var mı? Sen bilen şekerlisin. Hiç kaçan camamı kormazsın. Ay de güzel. Ana. Canım güzelim. Yani sağ olsun. Aha. Minber kelinimizden kuyovimizin bitini ko'raylik. Buyurun. Qanday pishiraykan? Kuyovimiz qarayman birinchi. Yo'q, biz qiz pishiray. Yok yok kuyov işi Qiz pishiray. Qo'shib qaynab turadi. Toybatlı altın tatlı bulurlar nasipsin. Sağ ol. Eğlence ülkesi saklayın. Ava. Elecek yanağınıza da yıkılmam sağ tarafından. Kaçın eğlence. Ava. Roza apamız kızım. Oh shular tebiyanlar. Ava. Rahmet. Ilovi kim? Non sana. Tutturma mı yüzünü? Oldu. Turu bu. Ava. Temlik kıldı. Kemlik mi? Kamlik kalmasa gerek. Bana iyi. Kemlik kalmadı. Beraber ayrıldılar. İyi. Sağ olun. Bana iğneci bakma ne yapma? Roza iğneci bakın mı? Şitka. Arkasından. Yıkılmam sağ tarafından ol. Sağ tarafından ilk önün. Birinci Faruk'tan. Ava şu yaktan al. Baştan siz şimdi bunday joyunuza qo'shsangiz bu. Yok, vaqtlarda o'tkazdim. Ava. Chiqarib bo'ldimi Qur'on? Aynen o'zini chiqar, bil jibi qolsin. Bu yoqda uni qaradim. Jibi juraversinlar. Baftani bitirib qo'ysa bo'ladi. Yıkılmam sağ tarafından aldın. Aynen tartib ol bo'ldi. Oldu. Kuş şekerler. Tatlı tatlı. Güzel bizim gelinimiz.
Oldu o zaman. Avvelek Uytankan Hoca bir süretka çıkınca. Hani? Çekiyorum. Aha. Buradayım. Başkalar ben biri-birini bilen. Evet, çekeyim. Yaxşı var. Yaxşı
Zafer, götünü aç. Evet. Olmaz Ayağını geliyor. Yaşayın baba, 40 yaşayın Bahattin. Kırmızı karışın. Yiyip şimdi köpek koparıp yiyin. Aşılar dua bergani qo'lni qirqmaydi. Karamına kıldı, karamına kıldı. Bakamedi Show. Kim diye ki sahibi yok, bir bakışta bir görüşte. Kim bilir men baktım dolar, belki bana yüreğin asa. Men dedip atman bu duygular neyi kalbine yaksam, yağışlar yağlı ol dolgunur ya men yüreğimi, onun acayip gülküsü. Yüreğime söyle gel yalı beni bil yalı söyle. Sen adını beni çeken yalı beni söyleyen yalı sana.
yerini tutma. İkinci adım kolçaladım, yürükte adım senin yerini tutma. İkinci adım lay la lay la, la la lay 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 la la lay la. Ne deseydim düşünmedim, belim ok ne devayçam. Gözümümden gidim o, ne etmeli bilim o. Dinle aytmazam balana, bana yok yok başka gerekler. Dinle seni yürüp gerekler. Duyamam, duyamam, görmezsem onu. Benim için başka sen bolca gör. Sen benim kolcaladın, yürüp dağdın senin yerini tutma. İkinci adım kolcaladın, yürüp dağdın senin yerini tutma. İkinci adım lay la lay la, la la lay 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 la la lay la. Seyredemle sen bölürüm, men onu yana çok sana sürürüm. İnsan koydum içine koyuyorum erin ellerim. Ben seni hiç kime vermerim. Bana yok yok başka gerekler. Dinle seni yürüp gerekler. Duyamam, duyamam, görmezsem onu. Benim için başka sen bolca gör. Sen benim kocaladın, yürüp dağdın senin yerini tutma. İkinci adım kolcaladım, yürüp dağdın senin yerini tutma. İkinci adım lay la lay la, la la lay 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 la la lay la. Ты только будь со мной, живи моя любовь. Ты просто пой, порхай вновь и вновь. О, только вновь и вновь. Душа стала для меня миром, но теперь видишь, как старая открытка и где наши сердца стучали ритмом снаружи грозота. Мои чувства тебя мигом расставил точки, но нету рядом слов. Возможно, это та самая любовь. Надоела боль, надоела кровь. Ты дала мне воздух, я запомню этот вдох. Держи меня за руку, я же упаду. Мы же не хотим начинать войну. Ты моя боль, ты моя амнезия. Это так банально, как сценарий фильма. Ты только будь со мной, живи моя любовь. Ты просто пой, порхай вновь и вновь. О, только вновь и вновь. Ты только будь со мной, живи моя любовь. Ты просто пой, порхай вновь и вновь. Одна любовь чиста, для двоих ты знай, для двоих ты знай. О, для двоих ты знай, для двоих ты знай. Я никогда не стану другим, я не полюблю то, что любите вы. Я хочу к звездам, и там целый мир. Пойдем покорим со мной те пути, что у нас идут там, где мы сокроем всю злость. Будем одни, побудем одни, окей. Давай попробуем открыть наши глаза. Где так ярко встретить наши чудеса пока. Там встретит та счастливая судьба. Ты только будь со мной,
живи моя любовь. Ты просто бой-бой, порхай вновь и вновь. Только вновь и вновь. Ты только будь со мной, живи моя любовь. Ты просто бой-бой, порхай вновь и вновь. Одна любовь чиста, для двоих ты знай, для двоих ты знай. Yüreğime yaz bolup gelin şirin zaz bolup gelsen aferin. Kaygı kamı sil bolup silsen gönlü şiir bolup sersen gel koyma beni. Yüreğime yaz bolup gelin sen yüreğime başka sil. Girmen
Ayakta çaktırmış kıza. Ayakta çaktırıyor gönlüne gidiyor. Küter Kırgız'a indi şuna da çıkar. Varuş. Küter Kırgız'ın şirde. Ayaklarım bana kirine umaya. Ya bismillah. Beşiktaş'ta olmaktan güzel. Biraz parlak ayakkabımı giyiyorum. Alp kulağım. Tamam. Kapatacak ya. Şu ayakkabımı giyiyorum. İyi olur. Alp kulağım. Neleri? Allah kabak. Kabak olur güzel. Çalma çalma. 5 dakikada giyeceğim. Ayakkabımı alırsa. Çoğularak böyle çoğularak. Çoğularak dedim dayı olsun. Mirey. Ayakkabımı giyiyorum ama temiz var. Vatanımıza, üzümüzün, yurtumuza Hep amayımızın temiz var, olsun. baryan, arzularına ciddiler.
Amin Allah. Kamera şöyle. Şuraya böyle mi öldük? Kamera şöyle. Kayısı Şu arkadaki. Ha? Kayısı Ben geliyorum. Bulamam ne? Ençe qaraşdım çenden geçti. Niçin gönlüm menden geçti. Sen yüreğimde men yok inni. Bilmen gönlüm menden geçti. Yanlara teredip sanla bakışlar gelmedin. Günler geçti, aylar geçti. Senin gönlün menden geçti. Sizin amanız aynı da. Ne oldu? Lan şunlar mı başka? Benim bir on. Şunun. Ben çok çok ama iyi yapıyor. İladım atası, Muhammed atası. Az ay yaşlı açan kalmır. Mazat yok benim öyle Ölüm bir şey yok oğlum. Da sokulum sen var ko. Mazat bize şunu çek olmaz mı kes? Ha? Bu da var mı bir gün? Var, var. Başka çekenleriniz var mı? Olur mu yani? Çok kısa tutmaya kadar içeride. Bak, aliş bu kolları çok. Bu tepecikler var. Şu ortak var. Abdullah abi. Hayır, bu ya cevap veriyor. Bırak, yapın da. İstekene bak. İstekene koydun mu? Benim telefonumda Patlamandan bırak hiç gerek var mı? Kudakayın ne oldu? Kudakayın. Var. Do'stimda sana mani bo'ldim sen yashamani qimmatmani bilirman qimmatmani bilirman
Bugün melekler, Allah rahmetinden tulmuş felekler, icabettır bugün barca dilekler. Bismillah'ga ko'taring bugün bilekler diye mehmonlar. Assalomu alaykum, hoş kelibsizlar. Qadamlaringizga hasanatlar bo'lsin deymiz da, o'rnimizdan turgan holatda guldiroz qarsaklaringiz bilan kechamizning qiroli va qirolichasini yor-yorlar sadolari bilan keng davrimizga chorlab qolamiz azizlar. Gelin geldi inan bugün toy boladı. Toyda bugün oyunu gülgü zor boladı. Karındaşlar davranıza gelirler ey. Nasip olsa 9 aydan keyin beşik toy boladı. Gelin geldi inan bugün toy boladı. Toyda bugün oyunu gülgü zor boladı. Gelin geldi inan bugün toy boladı. Toyda bugün oyunu gülgü zor boladı. Qadam qo'ydi kelinchak, yuragingizga payondoz bo'lay deydi kelinchak, xizmatingizda doim yuray deydi kelinchak, barchangizga ta'zimda salom yo'llar kelinchak deydi azizlar. Kelin salom, kelin ko'rdimizga boshlaymiz. Marhamat. Orzulardan oppoq ko'ylak kiydirdi onang, oxiri ro'moling nafis bir chechak, oq payondoz turfa kelgan ko'rdi ostonang. Bu gecenin ok niyati sensan kelinchak. Marhamat.
Kuyovjo'ralar bor, kuyovimizning armiyalar bor. Mana shu yerda tayyorgarliklarni ko'rib tursinlar. Kuyovjo'ralar hamda armiyalar. Qani ketdi, ajoyib sozlar bilan kelin salonlarimiz davom etadi. To'ylab boramiz, marhamat. To'ylar to'yolashsin deymiz, doira darslar bilan bugungi oqshomimizda omad, baxt, sihat, salomatlik tark etmasin deymiz. Har bir insonga ezgu kunlarni to'ylardan nasib aylasin. Sochim teshik taragan, qizlar o'tsa qaragan. Sochim teshik taragan, qizlar o'tsa qaragan. To'ydan do'ning maqtari, mardu chamamozlari. Salom salom, kelin salom, oshnalariga salom. Salom salom, kelin salom. Oshnalariga biroz qarshi chalamiz. Salom kelamiz aka. Ana endi akalari, yengalarga bitta alohida salom qilamiz. Qani keling. Mehmon kelsa xushlik, mehmon xoda xushlik. Mehmon kelsa xushlik, mehmon xoda xushlik. Otam chicham ko'ngillar, doim ko'ngil orida. Salom salom, kelin salom, akalariga salom. Salom salom, kelin salom, chechalariga salom. Guldiroz qarzilar bilan. Muborak bo'lsin. Akalarga muborak bo'lsin. Akajon, mehr muhabbat oqibat yetmasin deymiz. Erfuqa, bo'ldi ko'taramizda Erfuqa yigitlari. Vatanga posbon turganlar, Farruh bilan xizmat qilgan. Vatanga posbon turganlari, Farruh bilan kazarmada bo'lganlar. Salom salom, kelin salom, askarlarga bir salom. Salom salom, kelin salom, armiylar Erfuqa, guldiroz qarshi echaramiz. Muborak bo'lsin. Erfuqa yigitlarga katta rahmat, spasiba, rozaymoy, omoninglar bersin. Farruhni eng bir yaqin do'stlari. Rahmat. Jamshid, Erdo'g'an hammaga katta rahmat. Kelimizning dugonalar tayyorgarliklar ko'rdi. Mayli, rasmga tushib olsinlar. Ammo vaqtni qachon vaqtimiz saqlamasa iltimos. Abi biraz ağaçlarımızdan çekin. Erfuqa yigitlarga katta rahmat. Hadi reis. Kelimizning dugonalari. Atlas ko'ylak kiyganlar, chiroyli birinchi bo'lganlar. Atlas ko'ylak kiyganlar, yugurib xizmat qilganlar. Salom salom, kelin salom. Dugonalarga rahmat, guldiroz qarzilar bilan muborak bo'lsin. Ana endi kelboshqa Farruhbekka qarab turasiz. Bitta pauza qilamiz. Yigitlarning sardor, atlarning ham mardon. Yigitlarning sardor, atlarning ham mardon. Maftunaxonning xaridori, kelinimizning xaridori. Farruh hocamizga guldiroz qarzilar bilan muborak bo'lsin. Yon muborak bo'lsin, vaqt muborak bo'lsin. Jonim omonligingiz bersin. Ana endi tanlab sevgan yoringizning, kelinimizning yuzidagi oy chehrasini ochib qo'yasiz. To'ylar muborak bo'lsin. Guldiroz qarzilar ostida. Rahmat. Azar endi davramizning keyinroq ochinglar sizlardan iltimos.
Kelinler ülkemiz sizler kanda bizler için atagan raqs dasturlari bor ekan. Yoshlarimiz uchun vaqt sozi. Родной для молодоженов Белотани желаем успехов, самого лучшего, будьте счастливыми. Omadi нам веселки. Baxtli bo'linglar. Yanımda geldim tirtirsin. Bir gün umarım demesin. Varlığı dünyamı bezesin. O benim güneşim, o benim yıldızımdır, ben onun yarım. Seninle yolcumdur ömrümün ilk baharı. Ben seninle tamam, sen benim ol kanadım. O benim alın yazım, o benim başımın tacı. Aynen yıkadım, adının soyanında var benim soyadım. Yuvadan her seher Dünyanın gözlerinin renginde boyadım. Seni çok aradım, aydan yıkıldım. Adının soyanında var benim soyadım. Yuvadan her seher yumuk yadım. Dünyanın gözlerinin renginde boyadım. Seni çok aradım. Sevinçli varsın ne gülüşüm. Taşıyorum parmağımda bir yüzüm. Deniz olan gözlerimde bu yüzüm. Parlayan yüzüm. İnci şerbetime attım o gün şerbetime. Seni gördüğümde değer kattın servetime. Sen emin ol kimsen ki derman oldun dertlerime. Sen emin ol edeysen ki kola oldum cennetime. İnci şerbetime attım o gün şerbetime. Seni gördüğümde değer kattın servetime. Sen emin ol kimsen derman dertlerime. Sen emin ol edeysen kola ol cennetime. Adımın sol yanında var benim soyadım. Yuvadan her sene öperim oynadım. Dünyanın gözlerinin renginde boyadım. Seni çok aradım. Aydan yıkadım. Adımın sol yanında var benim soyadım. Yuvadan her sene öperim oynadım. Dünyanın gözlerinin renginde boyadım. Seni çok aradım. Yaxşı ki, sen de tamam. Güldürüz qarshi canımıza katta rahmat. Ana endi kelinlar ülkemiz o'zlaricha tanlangan to'y dasturxoniga taklif etamiz. Ajoyib effektlar uchun Zoir ukamizga bitta samlo, ming rahmat. Spasibo Zoirchik, Pajonon, katta rahmat. Hey! Hadi! Yoshlar baxtli bo'ling, to'ylar muborak bo'lsin, omoninglar baxtlilar bo'lsin. Ey aziz mehmonlarim, do'sti qadrdonlarim, eng avvalo sizlarga assalomu alaykum. Assalomu alaykum munis va mushfiq onajonlarim, xonadonlarim, ko'ngil uyimning qo'rg'oni otajonlarim. Assalomu alaykum. Go'zal Qo'ytantog' atrofining Istanbul shahrida charchamasdan, tolmasdan ishlab yurgan qalbi quyosh taftidek qaynoq mard o'g'lonlari va dunyodagi eng go'zal mavjudot nafis va nazir, laziz va ojiza qizlarimiz.
Bugun olam go'zal o'zgacha bir fayz. Mustamlar ko'ksida qalqidirek, sizni qutlamoqlik bizga erur faz. Azizlar, yaxshi kun, to'ylar muborak. Assalomu alaykum hurmatli xonimlar va janoblar. Bugungi visol kechamizga o'zlarining yaxshi niyatlari bilan qadami ranjida qilgan baxti bor baxtiyor insonlar xush kelibsizlar. Qadamlaringizga hasonatlar bo'lsin deb qolamiz. Mana bakın azizlar, Buranov Qulsafat akamizning, Arzigul opamizning sevimli o'g'li Farruxjon, Yusupov Jumanazar akamiz Sunub opamizning sevimli qizlari Mahfudaxonlarning baxt visol oqshomlarini Turkiya shahrining, Istanbul shahrining begori bugun saodatsizday mehri daryo insonlar bilan to'kin dasturxon atrofida yig'ilib turibmiz. Bularning eng asosiy sababchilari Farruxjon, Mahfudaxon. Sizlarni bugungi baxt visol oqshomlaringiz bilan chin qalbdan tabriklayman. Sizlarga uzoq umr, sihat, salomatlik tilayman. Bugungi quvonchli voqea oilaviy hayotingizning boshlanishi bilan chin qalbdan tabriklayman. Qalbingizga sodiq muhabbat tilayman. Sizning hayotingiz dunyo oroli kabi bu aqldan ozgan dunyoda tinch bo'lsin. Sodiq va sodiqligingiz doim bo'lsin. Yaratgan sizlarni bu dunyodagi eng baxtli muhabbatli juftliklardan qilsin. Qo'sha qaring, sog'lom, baquvvat, aqlli hamda odobli farzandlar bilan siylasin. Yaxshi niyatlar ro'yobi umringiz davomida sizlarga ham ohangu ham nafas bo'lsin. Mana bugun oqshom visol kechamizning asosiy sababkorlari davramizning ko'rga erishgan Ko'tiramiz Farruxjon va uning yonlariga erishgan go'zallar go'zali kelinoyimiz Mahfudaxonlarning baxti visol kechasi. Biz ham bu ikki yoshga uzoq umr, baxti saodat, olam baxtiyu dunyo taqdim tilab qolamiz. Hech qachon lablaringizdan kulgi, chehrangizdan tabassum armasin. Baxtli xonadonning baxtli otasi-yu, baxtli onasi bo'lish sizlarga nasib ro'z aylasin. Oila saltanat sarqatlariga qo'ygan qadamlaringiz qutlug' kelsin deb qolamiz. Sevib sevilib yashang, sevgi muhabbat sizlarni hech qachon tark etmasin deb qolamiz. Mard yigitni yor etib, yorni baxtiyor etib, orzu niyatga yetib chiroyli kelin bo'lgan, ko'z qilib jahonga, o'xshab guliga rayhonga, eng fayzli xonadonga, eng baxtli kelin bo'lgan. Azizlar, barchangiz xush kelibsizlar. Bosib kelgan qadamlaringizga hasonat deymiz. To'ylar muborak bo'lsin deb qolamiz. Bugungi to'yimizni, davramizni esa chiroyli qilib ochib bersin so'zni hurmatli mehmonlarimizdan. Urazali akamizni hurmat bilan davramizga chorlaymiz. Keling. Albatta bugun to'y, bugun tantana. Yaxshi udum an'ana, to'y bahona do'stlarim, diydor ko'rishdik yana. Keling yo'q 2 yosh, bir oy bir quyosh, xizmatidan charchamas, do'sti yor qarindosh. Ular bo'lsin omon boshi, so'nmasin baxt quyoshi. Yaxshi niyat qilganning to'ydan chiqmasin boshi, to'ydan chiqmasin boshi deya O'rasal aka xush kelibsiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum jahonlar. Mana shu masham Farruh onun umrlik yo'ldoshi va matbilan to'y qilgan. Mana degan Bularjon sog'lik, yaxshilik. Kelgusida boat qilgan. To'yda ham ochiq e'lon qilamiz. Mehmonlar bilan jibich qo'yganlar, aslo to'yda yaxshi o'tkazaylik. Farruh, Batu, uka. Gorka. Rahmat, sog' bo'ling, salomat bo'ling, yaxshi niyatlar ijobat bo'lsin. To'yimizni chiroyli qilib ochib bergan uchun sizga ham sihat salomatlikda qolamiz. To'y inson umrining ajoyib oni. Sevishgan qalblarning yo'qdir armoni. Nikoh to'yimizga sizlar marhabo, sizlarga muntazir to'y dasturxoni deya aziz mehmonlar, hammalaringizga yoqimli ishtahadimizda navbatni asta-sekin san'atkorlarimizga beramiz. Bugun sizlarning xizmatingizda o'zining yoqimli ovozlari bilan Mag'danli elimizning bulbullaridan Shabahramjon Ombarov hamda Shavkatjon Rasulov bugun sizlarning xizmatingizda bo'ladilar. Hamda video kamerachilarimiz Atom Production studiyasiga ham ishlaringizda omad tilab qolamiz. Bu oqshomning zavqi boshqacha, uning latif shavqi boshqacha. Baxt kechasi deydilar buni, ahd kechasi deydilar buni. Bu oqshomda jo'shar tuyg'ular,
qalbga quvonch qo'shar tuyg'ularki, azizlar navbatni san'atkorlarimizga beramiz. Azizlar, barchangiz yana bir bor xush kelibsizlar. Bezatilgan dasturxonimizdagi noz-ne'matlardan tortinmasdan yeb ichib, o'zaro gaplashib, ko'ngil ochib o'tiringizlar. Mana bugun sizlarning xizmatingizda direktorlarimizdan O'ljamol opangiz hamda Soyaraxon singlamas sizlarning xizmatlaringizga hozir va nozirimiz barchangizga zo'r kayfiyatlab to'yimizga boshlaymiz. Keling kuyovlar, joylaringizni egallangizlar, o'tirishlaringizga ruxsat beramiz. Marhamat, keling kuyovlar. San'atkorlar qo'shiq aytar chertib torini, mehmonlar ham aytaversin dilda borini. Taronai kuy qo'shiqqa qo'shilsin shu kech, bu kechani mehmonjonlar unutmasin hech. Marhamat san'atkorlar. Rahmat, ustozlarimizga katta rahmat aytamiz. Farruxbek, boshingiz omon bo'lsin do'stim Farruh. Mana shu Farruxni yaxshi ko'ramiz. Har doim omadli, baxtli inson qolaversa, yaqin oshnalar, Ramon ukalarimiz bor. Bugungi oqshomda azizlar sizlarning ko'nglingizdan ozgina bo'lsa ham yer olsak, bu maqsadga muvofiq ish bo'ladi. Chunki aziz Qo'ytandoq edim, aziz Turkmaniston vatandoshlarim, aziz akam, opam, singlim, qolaversa qarindosh urug' ayyom. Hammalarga mana shunaqa to'ylardan Allohim yetirsin. To'y tantanadan boshinglar chiqmasin. Endi azizlar faqat yoqimli ishtaha, yaxshi kayfiyatlarni tilab qolamiz. Ajoyib taronalar sizlar uchun bo'ladi. Kular chehra, kular tabassum, hech qachon tark etmasin deymiz. Qani ketdik, kuynolar sizlar uchun. Marhamat. İzleymen seni her zaman.
Sensiz arzularım gerekmez. Menga husnlar gerekmez. Fakat senga ko'nglaman. Sog'inchlarım qilar e'tiroz.
maraz Uçmuşken senden iltimas Gittin deymen ağlamam Labdan pardazdan daima Koma gözlegin Kuzların zulağından daima Şere sözlüyüm Yolumam Balbalaman Sanırım Alvaraman Yolumam Balbalaman Sanırım Alvaraman Rahmat aytganimizda to'ydan bori bo'lsin, endi ham mening azlarim to'y davrasiga ajoyib raqslarga jonlanganimizda xususan ham erkak yigitlar uchun ma'lum qo'shiqlar ijro etamiz. Ana yurting to'y Arabistan o'rtada taklifimiz Şayaldım güzelliğin arasıya Gözüm aslasın şarkıyın havasıya Olaydı özlemde bugün ahir Rahmet kesildi ananın boğazıya Şayda oldum gözlerinin arasına Kızılsız şarkının havasına Olaydı özlemde bugün ahir Rahmet kesildi ananın boğazına Ayak yüzü yüreğimde yaradı Saçlarını masrafla paraladı Yavaşı buldu Rüstem arasında Ahirinde kızını saraladı Ayak yüzü yüreğimde yaradı Saçlarını masrafla paraladı Yavaşı buldu Rüstem arasında Ahirinde kızını saraladı Yandım ahır, savur bahar, çoğalınca Yandım ahır, manışkında, manışkında Canla yola, sıydım ahır Ayak yüzü yüreğimde yaralı Saçlarını ısrarla karaladı Yavaşı buldu Rüstem arasında Ahirinde bir kızını saraladı Ayak yüzü yüreğimde yaralı
Şahane bana
doymaz aydın geceler. Geceler geceler ah geceler, ağır azaplara ben düştüm çağlar. Geceler geceler ah geceler, sensiz yaşanmaz aydın geceler. Geceler geceler ah geceler, bana azaplara ben düştüm çağlar. Geceler geceler ah geceler, sensiz yaşanmaz aydın geceler. Okulu karşı, sandık oynadı, ağrıdı başka. Arkadaşlar fayda, bunu içeriden, sandığı atalı. Yavaşı başla, geceler geceler, ah geceler, bana azaplara bir düştüm çağlar. Geceler geceler, ah geceler, sensiz yaşanmaz aydın geceler. Şaşırıp gitme yanından ey dildar, dildar. Geceler bedar, uykusuz iken bulunmadım bemar, ben bemar. Azap verdi canıma, daha verdim kenarı halıma. Ya bize geldi varım kumuruma, ne kolay şükürmedi boluma. Halı kalanım olamaz, ben bitti yapmayı bulamam. Ya bulup olup kuzu bulamam. Ya ya ya. Vay yazarım kuli, kulekleri kuli. Sana tüküp yedin devam, ya bir balık yuli. Ay ay kuli, vay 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 kuli. Aşıkların içine bitti hızım yuli. Hey hey hey. Abi sözler hep yakılarsın gidey bırmaz, oy bırmaz. Elması yıkarmaz, kendine sağlık da kolay elmas, bırmaz elmas. Azap verdi canıma, ne kadar ben kenarı kalıma. Ya bize geldi vardı kumuruma, ne kolay şükürmedi boluma. Halı kalanım olama, ben bitti yapmayı bulamam. Ya bulup olup kuzu bulamam. Vay yazarım kuli, kulekleri kuli. Sana tüküp yedin devam, ya bir balık yuli. Ay ay kuli, vay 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 kuli. Aşıkların içine bitti hızım yuli. Kuli kuli, anlaşılır. Kalbim uyup anlaşılmayacak.
Uzakta
Canse
Unutulmaz hayatım har anında
остались с тобой, и мы вдвоем стояла береза, косой как наш дом, и твой дом. Стоял наш камень, была на нем, и грели нас и сон я тебя найду, это обниму, буду ниже сила поцеловать тебя, это крепко обнимать, и любовь, и сон я тебя найду, это обниму, буду ниже сила поцеловать тебя, это крепко обнимать. Ой, любовь моя, счастье, что ты за мной, мечташный сон, и тебя увидел, и влюбилась ко мне, я без тебя, если меня глаза, потеряны навсегда, и любовь, и сон я тебя найду, это обниму, буду ниже сила поцеловать тебя, это как я обнимать, и любовь, и сон я тебя найду, это обниму, буду ниже сила поцеловать тебя, это как я обнимать. Сила поцеловать тебя, это как я обнимать, и любовь, и сон я тебя найду, это обниму, буду ниже сила поцеловать тебя, это как я обнимать. Знаю, ты непокорима, небо подскажет, не твое имя, словно мальчик, а ты словно мужчина, твои река, ароматные качина, я твой герой, ты моя героина, и ты нужна, ты моя половина моя, половина моя, половина моя, половина моя, половина моя, половина моя.
to'yga iltimos. She'ri xorazmcha qo'shiqlarni iltimos qildilar. Bir necha to'yroqlarni barimiz tank etmasdan to'yda 5 daqiqa vaqtingizni olamiz. Undan keyin kechamiz davom etamiz. Azizlarim, katta rahmat hammaga. Sog'lig'ingizdan san'atkorlar salomat qolingizlar. San'atlaringiz har doim osmon uzra ko'rbalikda desin. Bo'ron Musaffat akamizning foizli xonadoniga bugungi to'ylar yangi tushgan kelinlar muborak bo'lsin deymiz. Kelin-kuyovlarimizni azizlar chin qalbdan tabriklaymiz. Sizlarga ko'ydan chinoridek uzundan uzoq umrni, osmon yulduzlaridek charog'andekda bahordagi ko'ydan tog'larining ko'rkamligini, rizqingiz nonday aziz, qalbingiz qonday nafis, qaddingizning ayri bobodek baland bo'lishini, nomingizning ko'ydan tog'dek tillarda daston bo'lishini, oilangizning xo'jayqin tog'larining taqqislaridagi dinozavr izlaridek mustahkam bo'lishini, hayotda esa suyukli vafodor yor bo'lishingizni yuragimdan tilab qolaman. Baxt sizni tinch qo'ymasin, omad sizga to'ymasin, sevgi, mehr, muhabbatni ko'nglingizga joylasin. Yana bir bor to'ylar muborak bo'lsin deymiz. Endi bu azizlar mana davramizga qatnashib turgan mehmonlarimizning barchasining qalbi to'la mehr, istaklari, tilaklari bir dunyo. Shunday ekan davramizga Maftunaxonning opajonlarini qalbsiz uchun davramizga tabrik so'zi uchun chorlab qolamiz. Opajonlar, kelingizlar, davramiz sizlarni kutmoqda. Shohsanam opasi, Mahkamtosh, Roza, Dilrabo kelingizlar, Tozagul. Amakijonlar, qalb so'zlarini eshitib qolamiz. To'y kuni aytilgan tilaklar yaxshi. Munavvar qalbimiz quvonchga to'lsin. Bo'lgaysiz hayotning azam yaxshi. Nikoh to'ylaringiz muborak bo'lsin deb keling opajonisi. Jilg'adek oqsaq bas daryo kerakmas. Yolg'onlar to'ydirgan ro'yo kerakmas. Bizga diydor kerak, dunyo kerakmas. Opajon yo'lingizga qarab yashayman. Opajonlar, davramizga chorlaymiz. Avval boshda keyin yoshda ham muhabbatdan yonsin ko'zlari. O'g'illari 4 ta bo'lsin, yana bo'lsin 4 ta qizlari. Qo'lingga taqdilar atimlardan uzik, yoringni baxtda qil ko'zlari sirik. Ruxsoning gul urin sochlar sumbul, senga havas qilsin bukun atirgul. Marhamat. Dilrabo kelingiz ham, Opajonisi keling. Mahkamtosh, Roza kelingizlar. Sağ olun, selamat bo'ling. Opajonisi kelaklarni amalga oshsin deb qolamizda. Sog'lom boriga marhamat. San'atkorlarning sog'lom bilan. Sog'lom muborak bo'lsin.
Endi bo'lsa azizlar, mana davramizda to'liq toshib o'ynagan mehmonlarimiz uchun to'y egalari o'zlarining kommersiya magazinlarini ochib qo'ydi. To'y egalari tomonidan 14 ta ro'mol, 13 ta futbolka, Arslan oshnasi tomonidan Kiyotiramizning 10 ta ko'ylak, erkak ko'ylagi davramizga kelib tushdi. Rahmat, sog' bo'ling, to'ylarda qaytsin deymiz. Yanada davramizga Ukrainada birga o'qigan Behruz oshnasi tomonidan Faruxjon Kiyotiramizning 100 tilla davramizga kelib tushdi. Mag'danodan Gulmurod oshnasi tomonidan 100 tilla davramizga kelib tushdi. Renat oshnasi tomonidan Kiyotiramizning 100 tilla davramizga kelib tushdi. Rahmat, sog' bo'lingizlar, to'ylarda qaytsin deymiz. Endi bo'lsa davramizda to'liq toshib o'ynagan mehmonlarimizga to'yimizdan prizlarimiz bor. Shulardan Xudoyjonlarimizdan Mahkamtosh opasi, Ro'za opasi, Shohsanam Dilraboxon, yanada Shohsanam singlimiz Faridaxon Mehri, Tozagul amakisi Farruh, Qabul Rushana, Muhiddin oshnasi, Jumon, Xosiyat yangamiz, Tohir Abdulla oshnasi, Rinat, Jo'ragul, Lola, Gulnoz, Mavlidaxon davramizga chorlaymiz, prizlarni taqdim etamiz. San'atkorlar, bir chiroyli soz bo'lsin. Marhamat, san'atkorlarning sozlari bilan davramizda chorlab qolamiz. Marhamat. Mahkamtosh, Ro'za, Shohsanam, Dilraboxon, Shohsanam yanada, Faridaxon, Mehriddin, Qabul, Tozagul, Farruh, Rushana, Muhiddin. Muhiddin oshnasi davramizda, Jumon oshnasi, Xosiyat yangamiz, Tohir, Abdulla, Renat, Jo'ragul, Gulmurod, Mavlon, Faridaxon. Muhiddin hamda Sufra bukalarimizni davramizga chorlab qolamiz. Marhamat. Shavkatjon marhamat. Yanada davramizga to'liq boshib o'ynagan mehmonlarimizdan Jumonazar akasi tomonidan bitta futbolka davramizga kelib tushdi. Davramizda to'liq boshib o'ynagan mehmonlarimizga yanada Beganch, Alisher, Suhrob, Aziza, Mahira, Parizoda singlimiz, Aynura sinfdoshlari ekan. Umidaxon, Sherzod, Ramazon, Ziyodulla, Beganch, Umidaxon davramizga chorlaymiz. Maqsudaxon, Narbuda akamiz, Muhammad, Baxtiyor, Sadiq akamiz, Chori, Eson davramizga chorlaymiz. Prizlarni taqdim etamiz. Kelingizlar. Nomlortilgan mehmonlarimiz Beganch, Alisher, Shuhrat, Aziza, Mahira, Farizoda, Aynura, Umida, Sherzod, Ramazon, Ali Mazmuni tanishlar davramizga chorlab qolamiz. Marhamat. Sog' bo'linglar.
Qizlarimizga berasiz. Hayır. Sirdoshlar kelmaydi. Ha. Farruh turgan bolaymi so'kchajonim? Qani? Sağ olun, salomat bo'lingizlar. Mana shu aramizda qizlarimiz qoldi. 1 minut. San'atkorlar so'z bo'lib tursin, sinfdoshlaring ketmadiringizlar. Sinfdoshlaring ketmadiringizlar. Qizlarim, bugun oqshomda sinfdosh qizlar, davrozga kelinglar, sizlarga priz bor. Sayroqqa qisqas. Salomat bo'lingizlar. Har doim to'ylarda, davralarda chiroyli qilib o'ynab, priz olish barchangizga azizlarim. Nasib aylasin deb qolamiz. Avval boshda keyin yoshda ham muhabbatdan yonsin ko'zlari. O'g'illari 4 ta bo'lsin, o yana bo'lsin 4 ta qizlari. Endi bo'lsa kelinkallarimizning oshna do'stlarini, svetolarni hurmat bilan davramizga chorlaymiz. Kelingizlar, tabrik so'zlarini eshitib qolamiz. Kelinkalarimizni ham keng davramizga chorlaymiz. Postalar hozir bo'lsa, postalarni ham davramizga keltiramiz. Hayotning ziynati sevib sevilish. Insonga atodan azaliy meros. Bu dunyoda hech kim o'tmasin yolg'iz. Tanholik hamisha yaratganga xos. Kimga nasib etsa yor soldi yo'l. Tangridan yaxshilik etgani uchun so'z. Bu dunyo o'tkinchi bir fotomozor. Har kim jufti bilan bir o'zlikka ko'z. Bir o'zlikka ko'z qo'yganday Farruhjon bilan vaqtni kelimiz. Baxtli bo'lsinlar. Yurgan yo'llaringiz gullarga to'lsin. Hayotingiz nurlarga to'lsin. Nurli yuzlaringiz g'amlik ko'rmasin. Kulgan ko'zlaringiz namlik ko'rmasin. Pok qalbingiz kamlik ko'rmasin. Nikoh to'ylaringiz muborak bo'lsin deb kelinkalarimizni davramiz markaziga chorlab qolamiz. Marhamat. Hozir esa tabrik so'zini Söydetalardan oldin kursdoshi o'yindirom edi. Keling, kursdoshlari. Do'st bilan obod qiling. Gar bo'lsa u bayramon. Do'st qadam qo'ymasa gar bayramodir qo'shaloqam deb marhamat do'stlarim. Vaqtida Farruh, vaqti bo'lar. Nasibsan, yaxshi kunlarda har qatnashib jurak. Zamon Tojikistonda kursdoshlarimiz vaqti bo'lar, ya'ni nima deyman boshqa. Kursdoshlarimizni hatto qutlaymiz birga. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Kursdoshlari tilaklaringizni amalga oshsin deb qolamiz. Marhamat. Farruh vaqtini vaqti bo'lar. O'sha kallar nasiblar vaqtidan Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Kursdoshlari tilaklaringizni amalga oshsin deb qolamiz-da. San'atkorlar, sog'larimiz, salomatlarga marhamat. Sog'larimiz bo'lsin deb qolamiz.
ovozni navbat san'atkorlarga berib keng davramizga mehmonjonlarni chorlaymiz. Marhamat. Qishning qaroatini juft yaratmıştır. Yeni upsa rayhonlari bo'y taratmıştır. Sozning chin yurakni yondirar demang. Oshiqlar oldidan kuy yaralmıştır deya azizlar navbatni san'atkorlarimizga beramiz. Sozanda cho sozingni hofiz jo'shib kuylasin. Davrani kengroq oling. Shabahramjon jo'shib kuylasin. Marhamat. Gözlerim gelir sollarım, köketer kollarım. Dedemnin sayesinde düşmana kalp olmadım. Dostlar gezer olmadım, yaşadım hiç solmadım. Dedemnin sayesinde düşmana kalp olmadım. Dostlar gezer olmadım, yaşadım hiç solmadım. Dedemnin sayesinde, dedemnin sayesinde, dedemnin sayesinde yürütmeden sürüp. Dedemnin sayesinde, dedemnin sayesinde, dedemnin sayesinde yürümeden sürüp. Dedemnin sayesinde. Dedemnin sayesinde düşmana kalp olmadım. Dostlar gezer olmadım, yaşadım hiç solmadım. Dedemnin sayesinde, dedemnin sayesinde, dedemnin sayesinde yürütmeden sürüp. Dedemnin sayesinde, dedemnin sayesinde, dedemnin sayesinde yürütmeden sürüp. Dedemnin sayesinde. Qani davlamizga aslar. To'ydan boray bo'lsin. To'ydan boray. Shashamni. Ana kursini. Farruh. Spasibo, bratishka, Roman. Efka. Uzmunchog'im qo'lingdagi, uzmunchog'im buzilibdi. Qadirish kunlarda hayollaring buzilibdi. Menday oshiqlarim qolib, oyga ko'zingiz suzilibdi. Uzmunchog'im qo'lingdagi, uzmunchog'im buzilibdi. Ushli oyning tillosiga, shukur dillik yallosiga, hayolilar vafo qilar, o'zini suygan shaydosiga, qallolarga qo'ymadingmi? Meni ham bir o'yladingmi? Sovg'a qilgan ko'zmunchog'im voy qo'ynida o'ynadingmi? Ko'zmunchog'im qo'lingdagi, ko'zmunchog'im ezilibdi. Negadir shu kunlarda hayollaring buzilibdi. Menday oshiq harib qolib, oyga ko'zing suzilibdi. Ko'zmunchog'im qo'lingdagi, ko'zmunchog'im buzilibdi. Ortidan sen go'yodasan, kiyganing kimliging aytar. Bo'libsan hayvondan batar. Mengu diling xushmagan, engning jamollari sultan. Ko'zmunchog'im qo'lingdagi, ko'zmunchog'ing buzilibdi. Negadir shu kunlarda hayollaring buzilibdi. Qallolarga qo'ymadingmi? Meni ham bir o'yladingmi? Sovg'a qilgan ko'zmunchog'im bo'y qo'ynida o'ynadingmi? Ushli boyning tillosiga, uch-to'rt kunlik yallosiga, hayolilar vafo qilar, o'zini suygan shaydosiga, qallolarga qo'ymadingmi? Meni ham bir o'yladingmi? Sovg'a qilgan ko'zmunchog'im bo'y qo'ynida o'ynadingmi? Ko'zmunchog'im qo'lingdagi, ko'zmunchog'im
Aman. Şöyle. Ha. Aşağısı söylenmeye olsun. Sağ olsunuz mükemmel. Arıklarda layla sular akar. Olmasa bırak işte bunu. Meya uşa canzit yakar. Daraklarda güler gülmek açar. Laflardan okyan kemer, şuna kayın şeker. Doyur. Canze lara. Meya şarkın bastı da vardı. Divana canze da. Gülüm ben biraz da. Gülüm güler saçı ağzıda. Aynı seni arayacağım. Kesin çalalım. Hadi yaşla. Esen şamalan. Derya taşsa deryadan. Yağmur yağsa yağmurlardan. Aşkılaman aşkılaman benden. Canze lale. Meri yaşarken mastı da vardı. Divana canze da. Canze lale. Meri yaşarken mastı da vardı. Divana canze da. Can yaşlı. Eller. Raman sağ bırakışta. Taraf vakti bu ülke. Sevgili yıllar, peşimde. Sevgili yıllar, yüreğimde. Tüm yıllar, gelmesen, gelme canıza. Darmada, yüreğimde açık. Laflardan, okyan kemer, şuna
Davom ettiramiz azizlar. Bitta qarshi ekanini qo'yinglar. Hozir to'rt kestirmoqsiz bo'lmay turibdi-da. Bitta to'rt kestirib olaylikdan keyin kechamiz davom etadi. Hech kim davrimizni tark etmasdan sizlardan iltimos, politsiyam yo'q, politsiya hech kim yo'q. Davrimizni tark etmasdan turinglar. 5 daqiqadan so'ng yana davom ettiramiz. Ustozlarim bor. Sayra xonim hamda Bonosh opajonimiz. Assalomu alaykum. Yana Gulja opamiz. Kelinlarimizni ham keng davramizga chorlaymiz. Hozir esa davramizga kelinoyimizning dugonalari. Kelingizlar, hurmat bilan davramizga chorlaymiz. Men bir o'lanni aytay bunday qilib. Tegirmondan chiqargan unday qilib. Seni tuqqan onangga barakallar. Lekin oyday dilingni qilday qilib. Tabrik so'zlari eshitib qolamiz. Marhamat. Maftuna Farruh, baxtli bo'lib, yularingiz hech vaqt qolmasin. Rossiyada jirgan ruhina do'stlardan qadarkamiz bor, shuni qo'shilma qilamiz. Do'stlar tomonidan sovg'a-salomlarni topshirib qo'yamiz. Marhamat. Oltinlarni topshiramiz, muborak bo'lsin. Ijobat bo'lsin, do'stliklar abadiy bo'lsin, sizlarni ham ko'ngil oyliklaringiz sira tark etmasin. Endi bo'lsa Svedetlar, Farruxjonning oshnasi, Mahmudaxonning dugonasi, kelingizlar. Do'stim ko'p demang, do'st ko'plik qilmaydi. Hammasi ham har doim do'stlik qilmaydi. Aziz do'sting uchun jonni fido qil, va lekin do'stni dushmandan judo qil. Do'st bo'lish oson, uni saqlash qiyin. O'zmang do'stlik borni bog'lashing. Marhamat do'stlarim. Do'sting bo'lsa, chin bo'lsa, yurak bag'ri keng bo'lsa, mehnatda ham rohatda, doim hamrohing bo'lsin. Ya do'stlar, bormi kuyov jo'ralar? Farruxjonning oshnalari, kelingizlar. Qornasining zabardast yigitlari qayerda qoldingizlar? Davramizga marhamat. Do'stlari bormilar? Kelingizlar. Hali zamon keladi, keng dunyo ham tor bo'lar. Man degan go'zallar bir yigitga zor bo'lar. O'tsa yigit yonidan qaraydi qo'shnasiga. Endi tabrik navbati kuyovning oshnasiga. Amakim Maftuna, kuyovimiz Farruh. Bugungi baxt to'yimiz bilan to'y sevinchini boshlayman. Men sizlarga baxt, vaqtingizga taxtingizga rivoj, mol mulkingizga esa omonlik tilab, so'zimning so'ngida o'zimning nomidan tayyorlagan kichkina qadarkam va shuni topshirmoqqa ruxsat bersangiz. Oshna Farruh, kelimiz Maftuna, nasib bo'lsa baxtimiz, dunyodagi eng baxt oshdan birovimiz. Nima deymiz? Baxt tilaymiz aka. Assalomu alaykum sevgili yoshlar. Sog' ben bize çıkıp arkadaşlarım nikah kılıyorlar. Kelin bilen bağlı olsun. Dünyadaki bağlı başkalarına. O şahmasını hatta kutlayımız arkadaşlar. Umarımız İskender'de hem şu toyluklara ki arabatımız hedefler bilinmesi lazım. Kelin ve kakan yurttaşta mesela hammasini vaqtdan bermadik, ish qiladi. Masalan, böyle çıkan Ruslan Nurbay başlamızın cevapı Dolar günü. Maraşlı! Gorka!
tilaklaringizni amalga oshsin deb qolamiz-da. San'atkorlaringiz sovg'alari bilan sovg'alari bor ekan. Do'stlar tomonidan marhamat, sovg'alaringiz muborak bo'lsin deb qolamiz. San'atkorlaringiz sozlari bilan. Ay yashang do'stlar. To'ylar muborak bo'lsin. Rahmat. Bir saniye bekleyelim. Faruk. Bereke uka. Telefon biraz Shoqoxonaga. Faruk. O'zim uka. Dadang bilan ayangdan ketdi-da telegramma. Mana yigitni ozgina mikrofon ochib qo'ydi-da, iltimos. Mikrofon ochamiz. Ayasi hamda dadasi. Pasti bekladilar. Bir saniye. Oğlum assalomu alaykum. Bitta qarsa aytganinglar o'g'lim degan dadaga. Bolam to'ying muborak bo'lsin. Shaborom aka. To'yga ulashsin bolam. Erta bilan erta bilan sahar bilan rasmiy keldi, kelinni qo'ldan tutib turganingni ko'rib, ayam meni qo'limdan shunday qattiq tutib turdi bolam. Hech qo'yolmadi 4 daqiqa. 4 daqiqadan keyin ayasi qo'lini qo'yvaring desa, adasi meni Faruqim shu. Kechagina beshikda alla aytgan bolammi shu? Qara kuyovlik libosi yarashibdi dadasi. Yondagi sevgan yori o'ziga yarashibdi dadasi debdilar. Bitta guldiroz qarsa ichinglar. Faruk. Yomon vaqtda insonsan. Onang bor do'stim. Dadang bor. Chetda ikkalangizdan yopishib olinglar, yiqilib olinglar oyog'iga. Ona addalar ayting deb yashagan. Vaqti kelib topolmaysan Faruk. Vaqti kelib taqarruvdan isini kiygan 9 ta isini ham topolmaysan. Faruk sen yaxshi inson. Zo'r yigitsan. Ayang bilan onang tarbiya bergan ekansan. Hammamiz musofir yurtda yuribmiz. Musofirchilikni dushmanimizga ham ko'rsatmasin Allohim. Bolalardan ayri, ona-otalarimizdan ayri yuribmiz. Ilohimiz vatanimizga qaytguncha Allohim ona-otalarimizni asrab tursin. Ona-otalarimizni duolarimizni qo'llasin. Uyim deb uyimdan olislardaman. Ro'zg'orim tashvishi bitmadi sira. Yaratganim sendan yolg'iz o'tinchi. Men uyga qaytguncha onamni asra. Omadim kelmoqda biroz daromad. Vatanimga qaytaman sog'-u salomat. Oqargan sochlari senga alomat. Men uyga qaytguncha onamni asra. Men yo'q biroz ko'nglim o'ksib qolgandir. Hech kim yo'q xonaga kirib yig'lab olgandir. Faruqim kelarmikan deb yo'lni qarab qolgandir. Maftunam kelarmikan deb yo'lni qarab qolgandir. Biz uyga qaytguncha
sahnamizda asli deganlar Gulduros qarshi chalinglar. Qadoq bosgan joylar. Mashina Bizni duo qilib sira charchamagan. Bir bor oqsam deyman duo soylaridan. Duolari ijobat ham ibodatdir. Ota-onam biz uchun bir omonatdir. Roman do'sting bor. Mana Roman menga to'yni belatganda Farruxam yo'q edi. Shunaqa qildilar. Aka dedi, qani Roman dedi, aka dedi, do'stim to'y qilib turibdi dedi. Kimni to'yi, qaysi do'stingi to'yi deganimda Farruxning do'sti. Farruxning to'yi aka, Farrux o'ynab turibdi dedi. Farrux o'ynab turibdi aka. Puli qancha bo'ladi dedi Roman, puli qancha bo'ladi? Farruxning to'yi bo'lgan bo'lsa, muht boramiz. Hech narsasiz boramiz. Yo'q aka, unaqa emas. Nima deysiz? 5000 oladigan bo'lsangiz 6000 beramiz dedi. Lekin do'stimning to'yini chiroyli o'tirib bering dedi. Mana shunaqa do'stlardan, mana shunaqa oqibatga ko'z tegmasin. Roman uchamiz uchun bitta gulduros qarshi chalinglar. Shuni tomon to'xtardi. Marhamat, 4 kesish marosimi kelindir kuyovimiz uchun bugungi oqshomimizda umringiz shturkabi shimlar bo'lsin. Kelinlar qo'lni qo'lga berib, birgalikda to'plarni kesib, Farruxjon Maftunoxonga, Maftunoxon Farruxjon deyilgan qolganlarni mana shu yerda qatnashib turgan oshna do'stlarga, mehmonlarga ulashingizlar. Qani kelinlar? Rabbim shunday yor atagir. Ko'zlarimga quvonch bo'lsin. Latofat o'tilgan orom vafosida ishonch bo'lsin. To'rt kesish marosimi kelindir yorim yagonam, atrofimda doim karvonam, u ham xuddi mendek devonam, yorim ko'ngli bunchalar shirin. Shabaham tanqid Jifti halol yorim yagonam, atrofimda doim karvonam, u ham xuddi mendek devonam, yorim mehri bunchalar shirin. Shambatlar ochilsin. Qadamlarni shambatlarni ochib kelinlarimizga qadam qilingizlar. Oyoqlaringiz mana shu to'plar kabi shirindan shakar bo'lsin. Kelin bo'lgan Maftunoxon, qaynonangiz ona bo'lgandagi yoshining ulug'ligi, tajribasining kattaligi sizdan donoroq, tadbirliroq bo'lish uchun ham uning izzat hurmatni joyiga qo'ying. O'zingizni aslo kaltadan tutmang, itoatsizlik ko'rsatmang. Chunki onaning o'g'lidagi haqlari uzgan. Ruhonning bor yo'g'iga chidamli, sabr va qanoatli bo'lishni o'rganing. Aytganingiz bo'lmay qolsa, janjal ko'tarishni odat qilmang. Kelin bo'ling singiljonlar, kunlar o'tsin izingiz, maqosatga yo'rilsin har bir aytgan so'zingiz. Qaynona emas, ona deng, onalar jannatga teng. O'g'il boqish osonmas, turlingizni qiling. Ko'taring do'stlarim ushbu qadahni, kechaning qiroli Farruxjon uchun. Ko'taring do'stlarim oltin qadahni, kechamizning qirolichasi Maftunoxon uchun. Baxtli bo'lingizlar. Mana men baxtliman degan insonlar doim sizlarning baxtingizga havas qilsin. Aziz kelinlar. yoshlar baxtingizga tavsiq qilishingizdan xo'jaman. Onalaringizdan, oilangizdan yaxshiliklar olasiz. Marhamat, shirin taom turlar bugungi oqshomimizda kelinlar kuyovimiz uchun. Kuyovjo'ralar shaqqon sharaflar bilan tayyorgarliklarni ko'rib turinglar.
Masaya çıkaralım. Aleyde yoshlarimizni urf odatimizga binoan barsozga chonlab qolamiz. Undan keyin ikkinchi vals shu jo'ralar uchun bo'ladi. Bugungi oqshomimizda birinchi valsimiz Farruxbek hamda Maftunaxon kechamizning qiroli va qirolichasi uchun ishqlarga to'g'ri Плываешь на корабле, какую-то ложь. Семь дней без тебя не светит звезда, которую помнишь назвала в честь тебя. Эти морозы, Şirola. Мои слезы капают, я не в себе. Я не хочу пить от тебя в прошедшем времени. Вокруг всегда что я больной, что, сука, я плохой. Я просто жил тобой, мне нужен был покой, нужен был покой. Великая любовь, верни мне ты ее. Я знаю, ты ведь сможешь, я знаю, ты Çalamızda Farruh Ramondan yoningda. Ramon yuvarida-da, Ramon Oshning, Roma. Romani o'g'li bo'ldi. Bitta guldiroz qarsa chaningda. Romani o'g'li uchun qarsa chagan insonning qo'lida ahvol bo'lsin. Ana endi davom etamiz ikkinchi vals. Bugungi oqshomimizda Спасибо, родные мои, за съемку полного. Вы там снова? Forget me.
güzel geçerlerde ay hatırım sevgi yazarlar şaşırmışım. Oh
Olsun. Hadi. Tamam, sağ ol. Zahir, hani? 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 Devam ettiremezsin. Hani? Bana.
Bosh chilimlar tashlaylarmi? To'yni yo'q boribdilar. Chilimlar tashlaylar, qanaqa bo'g'atnoy bo'lsa ham chilimlar tashlaylar iltimos. To'yni yo'q turibdilar hozir. Chilimlar uchun. Duo bering. Rahmat san'atkorlar. Davramizda o'ynagan mehmonjonlar barchangizga rahmat aytamiz. Kelinjonlarimizning nikoh hujjatlari bor ekan. Kelinjonlar, davramizga kelingizlar. Yana shu xonadonning yoshliklari, qariyalarimiz bor bo'lsa, kelinjonlarimizga bir chiroyli qilib duo beramiz. Kelinjonlar, sizlarni yana bir bor chin qalbdan tabriklaymiz. Baxtli bo'lingizlar. Kuydan chinoridek umr, yoshlikdek davr, olmasdan baxt, tillodan taxt, yo'qolmas sog'lik, orzungizdagi boylik, qaytarilmas sevgi, tugatmas kulgu, musaffo hayot, ishlaringizga rivoj, muhabbat to'la yurak, barchasi mendan sizlarga tilak. Baxtli bo'lingizlar yoshlar. Duo qiling, duo qiling. Har yaxshining baxti bo'lsin, eshigida yaqinlar yo'q. Har yaxshining baxti bo'lsin, chopgan maydonida, qora bulut bo'lmasin hech osmonida. Hech kim yo'lini solmasin, shiddatini kesolmasin. Kamida tog' shahri bo'lsin yonida. Tolida yongan chiroq to'lib kelsin. Farixjon bilan Maftunaxonlarning nikoh to'ylari muborak bo'lsin. Mana davramizda nikoh qiziqlari bormilar? Topshirib qo'yamiz kelinkalar. Nikoh qiziqlarini taqamiz bir-birlariga. Nikoh qiziqlari bor deyaptilar. Nikoh to'yi umr to'yidir. O'lchalar u muhabbat bilan, oshiqlarning sinovidir. Sinalar u sadoqat bilan. Nikohlaringiz abadiy bo'lsin deb qolamiz. Endi bir duo bersak, nikoh qiziqlarini topshirib qo'yamiz. Qani xonimay, tezlashinglar. Avval Xudo yosh bersin, qozon to'la osh bersin, ketmas rizqi baraka, yostiq to'la bosh bersin. Kuyov kirib eshikdan yorim desin, Farixjon turib o'rnidan jonim desin. Oylar bo'lib oxirida o'g'ling bo'lsin, Farizodga o'xshagan qizing bo'lsin. San'atkorlarimizga, Shavkatjon ukamizga, Shabahramjon ukamizga, mana Sayyoraxon singlimizga, to'yimizga qadam ranjida qilgan mehmon va mezbonlarga, to'yimizni tasvirga olgan odam birodar shunga
kattadan katta rahmat aytamiz. Har doim elning xizmatida, elning hurmatida bo'lib beringizlar. Shunday ekan azizlar, sizlar bilan xayrlashamiz. To'ylarda ko'rishguncha deb qolamiz. Videolarimizni ham kuzatib qo'yamiz. Azizlarim, xush endi. Xudoyimga omonat. Jonatdan amon bo'lsa, ko'risharmiz salomat. To'ylarda ko'rishguncha azizlar. Farruh, vaqti bo'l ukajonim. Rahmanim omonlik bo'lsin. Sen yaxshi bo'lamiz. Kakani esda eng bir mujik bachasan. O'zimizni ukamizsan. Surat chekning nomidan tabriklab qo'yaman. Mana shu yerda akalaring bor. Sen baxtli insonsan. Kelimiz bilan qo'shib qarang. Hay olam chiqmas. Hay ulan canım ulan olan çıkmaz ya Rahmat. Farruh, mana shu yigitlar uchun bitta qo'shiq aytamiz. Oshnalarga uchun Erka, Roman, Bahodir, sizlar uchun Sanchi Tuka. Omonlik bersin. Mana shu yigitlar uchun Shomahram baraka. Ajoyib taronlarni ijro etamiz. Hadi. Payam mana tağında bacası.